boshlaymiz. Kimdir qushlu davlatining dong'i bilan, kimlar sarxush ibodatli tongi bilan, odam aziz bu dunyoda ongi bilan, xush niyat qil dilda bo'lsin, tilaganing eng avvalo elda bo'lsin. Assalomu alaykum muhtaram mehmonlar, aziz bolajonlar, hurmatli ota-onalar. Bugun ustoz va murabbiylar bayrami arafasida tumanimiz ko'rkiga ko'r qo'shayotgan Mustaqillik mahallasidagi sohil bo'yi dam olish sayligohida yana bitta ko'rkam yangi bino Porloq bolajon bolalar bog'chasi foydalanishga topshirilmoqda. 100 o'ringa mo'ljallangan ushbu ta'lim tashkiloti davlat xususiy sherikchilik asosidagi nodavlat ta'lim tashkiloti qurilishi 2024-yil oktyabr oyida boshlangan edi. Loyihaning umumiy qiymati 2 milliard so'mni tashkil etib, shundan 1 milliard so'm imtiyozli kredit, qolgan qismi esa tadbirkorning shaxsiy mablag'lari hisobidan qoplandi. Ushbu muhtasham bino Porloq bolajon bolalar bog'chasi ota-onalarimizning ushalgan orzulari bo'ldi. Bu uchun muhtaram prezidentimizga, viloyat hokimimizga, tuman hokimimizga, barcha mahalla faxriylari va nuroniylar nomidan cheksiz rahmatlar aytaman. Tumanimiz ko'rki bo'lgan ushbu bolalar maskani asrlar osha bolajonlarimizga xizmat qilishni tilab qolaman. Porloq bolajon bolalar bog'chasini muddatidan oldin sifatli qilib topshirishda xizmat qilgan barcha ustalarga, homiylarga, keksalar nomidan rahmatlar aytaman. Porloq bolajon mahalla ahliga ushbu maskan muborak bo'lsin. Tabriklash uchun so'z Buxoro tuman hokimi o'rinbosari Sobir Bozorovich Hamroyevga beriladi. Assalomu alaykum. Hurmatli ishtirokchilari, hurmatli ustozlar, avvalambor barchani yaqinlashib kirib kelayotgan doimo sog' salomat bo'lib, shu tumanimiz baxtiga sog'-omon bo'lib, doim chiroyli tadbirlarni o'tkazilish hammamizga nasib qilsin. Men bugungi tadbirga to'yona deb baho beryapman. Albatta bu katta bayramimizga hurmatli tadbirkorimiz tomonidan mana shunday tuhfa bo'ldi. Buxoro tuman 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan qamrov darajasi og'ir sharoitda edi. Mana birgalashib maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi bilan birgalikda Xudoga shukr, hozir yuqori o'rinlarga mana shunday tadbirkorlar hisobdan chiqdik. Men shu uchun katta minnatdorchilik bildiraman. Sizga muborak bo'lsin. Mana shu bolajonlarimizga shunday sharoit yaratib bergan har kimga emas, buni to'g'risida bolajonlarga emas. Albatta buni Alloh tomonidan o'zini mukofoti bo'ladi sizga. Doim sog' salomat bo'linglar, ana shunday tadbirlarni qilishdan charchamanglar. Sizga omad yor bo'lsin. Katta rahmat amal. Rahmat. Tabrik uchun so'z Buxoro tuman hokimligi kotibiyat mudiri, xalq deputatlari kengashi kotibiyat mudiri hurmatli Nabiyev Rashid Mahmudovichga. Assalomu alaykum hurmatli tadbir ishtirokchilari. Mana mendan oldin so'zga chiqqanlar bugungi tadbir haqida o'zlarining fikrlarini bildirdilar. Chunki mana ertaga butun O'zbekistonimizda o'qituvchilar va murabbiylar kuni keng nishonlanadi. Bugun mana shu bayramga yana bir qo'shimcha bayramona tuhfa deb buni hurmatli ota-onalarimiz qabul qilsalar bo'ladi. Men o'ylayman, bu yerda tarbiyalanadigan jajji o'g'il qizlarimiz, nabiralarimiz nasib bo'lsa kelgusida O'zbekistonning bayrog'ini hamma jabhada yuqoriga ko'taradigan ajoyib insonlar bo'lib yetishadi. Bugungi bayram hammalarimizga hurmatli
ustozlarimizga muborak bo'lsin. Bayramga mana shunaqa bayramona tuhfalar ko'p bo'lsin. Rahmat sizlarga. Demak, barcha tabrik so'zlar bo'ldi. Xudo xolasa endi marhamat qilib mana Bobur akamiz shuncha xizmat qildilar. Ajoyib niyatlar bilan bugun tantanali ochilish marosimidan barcha Buxoro tuman faxriylar nomidan, barcha keksalar nomidan sizga yana bir marta kattakon rahmatlar, tashakkurlar aytamiz. Bu muhtasham bino Porloq bolajon bolalar asrlar o'tsa xalqimizning farzandlariga xizmat qilsin. Marhamat sizga. Assalomu alaykum. Rahmat. Marhamat endi tantanali ravishda bog'chani ochilish marosimini o'tkazamiz. Ajoyib daqiqalar, unutilmas daqiqalar. Hoca aka, o peshafli. Aka, siz keling, siz. Bismillahirrahmanirrahim. Keling, ota. Qaychini bering. Bismillahirrahmanirrahim. Qani? Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Yaxshi kunlarga xizmat Muborak bo'lsin. Mana. Mana qizim. Topshiramiz. Ana endi og'zimizni shuni qilsak bo'ladi. Qani? Marhamat. Qani olinglar, zo'r shirin ekanda ikkita olinglar. Qani bismillah. Здравствуйте. Assalomu alaykum. Bog'cha yoqdimi sizlarga? Yaxshi ekanmi? Barakallah. Bu yerdan yaxshi tarbiya olib, xalqimizga, millatimizga, prezidentimiz uchun xizmat qilib, eng oliy inson bo'lib yetishni tilakdoshimiz. Bitta qarsak chalaman. Barakallah. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Okay, who knows this one? Okay, what's this one? Good. What's this one? Snowflake. Okay.